Ismat Churramsiya, yaxshimisiz? Rahmat, o'zi yaxshimisiz? Aa, yangi tualet qurdirdim, ko'rdingizmi? Ko'rdik, zo'r ekan. San ham bitta qurdir. O eski tualet bir kun ustingga tushib yiqilib o'lma yana tagida. Bu onangim gul yana men bilan o'ynash boshladi. Nima qilish kerak bu tualetni? Воздух qilish kerak. Воздух? Tamom, bitta turib, shuni tomini teshib tashqariga chiqarib beraman, tashqariga chiqib o'tiraveradi ovoz. Tashqariga emas. Hamsoya yotadigan o'yi bor-ku. O'shanga uchun to'g'irlash kerak. Kechasi yotolmay sasib o'lish kerak bu. Jillim, siz o'zingiz hamsoya ishxonasini ham raso bo'ladi o'yinni uni. $1000 beraman. Uy, sasib ketgan o'yda yo'q bo'lmaydi. Onalarni ko'rsa pishak o'lganmi po'li tagida. Yef! Burda qayerdan keldi meni? Ha, yotib bilmayapsiz bu uyda. Aniq apting ana tirjayishingdan ma'lum, Ismat, san qilgansan shu beqiliq ish. San endi qarab o'tir. Menga qarang, usta. Mana shu turbani uchini shunday qayrasiz. Ey, sen o'yinni ko'rib turibsizmi? Ana shuni tomiga to'g'rilang. Shu qornim og'rib, zat-zat qo'yaveraman, paytib kallasiga to'kilsin biraman borib. Tushundingizmi? Qilasiz hamsoya ishku. Ey, $1000 beraman, yig'ishtiraman hamsiyani. Bu ham $1000 beradi-da. Nima? Yo'q, bo'lmaydi aka. Nima? 1500 beraman, qilib berasanmi? Jon ataydi bu hamsoya ishku. Ha, nima deysiz yana? Sizda bir ish bor. Kasbingiz qa? Kir bu elda onangimni. Qarang, turbadan raketa yasash kerak. Shunday raketa koinotga uchib, yana qaytib tushib, ana bu hamsoyani tomiga tushish kerak. Portlash kerak. Iloji yo'q uni. Nima qilasiz iloji yo'q ishlar qilib? Qilmasam bo'lmaydi men. Bu kuni hisobida qilmasam bo'lmaydi bu onangimni. Manda zo'r ideya bor. Qanaqa? Man qaytib tualetga kira olmaydigan aytib bering. Umuman o'tira olmaydi ham uyda keyin. Kirib bilasizmi? Ha, mang. Kelishdik.